Do'stlar, bugun sizlar uchun zo'r narxda yer topib keldim. Oxirigacha ko'rib, videoga like bosib qo'ying. Sizda nima ketdi, akam? Uyning o'zi шлакоблок dan ko'tarilgan, коробка holatida. Yonida 10 ga 14 metrlik podvali ham bor ekan. Istasangiz ombor qilasiz, istasangiz sport xonasi. Gaz, suv, свет kirib kelgan. Shuning uchun kommunikatsiyadan tashvish yo'q. Atrofida bog'cha, maktab, masjid, avtobus qatnovi ham bor. Kottej qilasizmi, zamonaviy high-tech uslubidagi uymi, bu yog'i sizning fantaziyangizga bog'liq. Narxiga esa 52 ming dollar so'rashyapti. Yana kelishtirib berishar ekan. Xo'p, rostdan maqtadingiz. Ha, manzilichi desangiz, Qo'qon shahar, Tarozi ko'chasi, 10 tor ko'cha, 19 uyda joylashgan. Egalarining raqami ekranda, bemalol sim qoqaverasiz. Ushbu joyni fantaziyasi kuchli do'st birodarlaringizga ulashib, jo'natib qo'ying.